Namaste. Aap kaise hain? assalomu alaykum siz qandaysiz ibrat farzandlari loyihasida hindiy tili darslarimizni kuzatib boryapsizmi? bizning darslarimizni o'rganishga tayyormisiz unday bo'lsa biz 23 darsimizni boshlaymiz 23 darsimizda siz bilan hindiy tilida murojaat kelishigi haqida gaplashamiz o'zbek tili bilan bir solishtirib ko'ramiz xo'sh o'zbek tilida murojaat kelishigi degan tushuncha shunday mavzu bormi eshitmagansiz a men ham avval eshitmagandim va buni qiyosiy tarzda biz undov e, so'zlariga tenglashtiramiz demak o'zbek tilida undov gaplarga aynan hindiy tilidagi murojaat kelishiga mos tushadi misol uchun hoy bola bu yoqqa kel hoy do'stim menga qara iya bu nima qilganing kabi kirish so'zlarida ishlatiladigan holatni hindiy tilida murojaat kelishigi deb o'rganishadi murojaat kelishigiga o'tishimizdan avval siz o'tgan darsimizdagi buyruq maylini o'rganib oldingizmi o'zingiz xohlagan fe'llar bilan qolib tushirib gaplar tuzdingizmi ularni bizga yuborganlar ham bor hali menga yuborib ulgurmagan bo'lsangiz menga albatta darslarimiz so'ngida o'zingizning buyruq maylidagi gaplaringizni yuboring men ularni bir ko'rib chiqishim zarur chunki menga juda ham muhim siz qanday o'rganyapsiz va sizning fikringiz qanday demak e, buyruq maylida uchta e, olmosh uchun ishlatilinardi hindiy tilida birinchisi bu tu olmoshi uchun fe'llarning o'zagi qanday bo'lsa shunday holatda tum olmoshi uchun esa fe'llarning o'zagiga o qo'shimchasini qo'shgan holatda yasardik va ab olmoshi uchun biroz murakkabroq shaklda yasalardi ab olmoshi uchun fe'llarning o'zagiga fe'llarning shaklidan kelib chiqqan holatda i ye hamda jiye qo'shimchalari qo'shilishi orqali yasalardi eslab oldingizmi unday bo'lsa murojaat kelishigiga o'tamiz demak murojaat kelishigi bilan bog'liq birinchi qoidamiz hindiy tilidagi undoshlar yaxshilab e'tibor bering men muzakkar muannas deb ajratmayapman hindiy tilidagi barcha undoshlar hamda cho'ziq a bilan tugamagan barcha otlar birlik shaklda o'zgarishsiz qoladi qanday bo'lsa shunday holatda qoladi va biz buni matndan murojaat kelishiga ifodalanayotganligini ajratib olamiz misol uchun mittr idhar ao desam idhar bu yerda sizga yangi so'z idhar degani bu yer bu yoq degani mittr idhar ao desam siz mitter so'zini bilasiz do'st degani ana esa kelmoq degani endi ao degan shakl hey, bu buyruq hey, maylida uh, bu, ao degani kel degani tushunarli mitter idhar ao degani hey do'stim bu yerga kel degani va e'tibor bering men bu yerda hey degan so'zni o'zbek tilidan tushunarli bo'lishi uchun qo'chdim aslida ular hindi tilida bu bunday so'z berilmagan mitter idhar ao do'stim bu yerga kel degandagi do'stim oti hozir shu yerdagi ot murojaat kelishigida kelgan hisoblanadi davom etamiz ikkinchi qoidaga ko'ra undoshlar va cho'ziq a bilan tugamagan barcha otlar ko'plik shaklida o'ziga o qo'shimchasini oladi men tushunarliroq bo'lishi uchun osonroq tilda aytaman demak barcha undoshlar bilan tugagan otlar hamda oxiri cho'ziq a bilan tugamagan otlar i bilan tugaydimi o bilan u bilan tugaydimi farqi yo'q demak hammasiga o qo'shimchasi so, qo'shiladi masalan miter idar ao bo'lganda do'stim bu yerga kel bo'lgan edi endi esa metro idar ao bo'ladigan bo'lsa do'stlar bu yerga kelinglar degan holatda ishlatiladi agar men o'tgan darsimda ham aytgandim agar siz bironta biznesingizni boshlamoqchi bo'lib yoki dars o'tmoqchi bo'libmi, umuman qanday yumush bilan hindistonga borib jamoa oldida nutq so'zlayotganingizda shu uh, buyruq maylida siz fikringizni ifodalaysiz va albatta murojaat kelishigidan foydalanasiz metro misol uchun do'stlar ketmang bo'ladigan bo'lsa metro mitro majao deysiz demak do'stlar ketmang degani bu yerda esa metro idar ao bo'lsa do'stlar bu yerga kelinglar degani bo'ladi tushunarlimi demak murojaat kelishigida barcha otlar uchun agar u cho'ziq a bilan tugamagan bo'lsa o, o qo'shimchasi qo'shiladi uchinchi qoidamizga ko'ra mana o'sha biz bilishimiz kerak bo'lgan eng muhim qismiga keldik birlikda murojaat shaklini ifodalayotgan bo'lsak agar u ot cho'ziq a bilan tugaydigan bo'lsa unda mana shu a o'zining shaklini e ga o'zgartiradi misol uchun larka degani bu o'g'il bola degani va oxiri cho'ziq a bilan tugayapti larki idar ao bo'lsa bu yerda e'tibor bering otlarning ko'plik shaklini yasaganimizda larka larke holatga aylanardi biroq bu yerda murojaat shaklida birlikda turgan oxiri cho'ziq a bilan tugagan ot birlik shaklini saqlab qolgan holatda larke idhr ao ya'ni hey bola bu yoqqa kel shaklida tarjima qilinadi bu murojaat kelishigining uchinchi qoidasi endi esa murojaat kelishigini yasashning to'rtinchi qoidasi bunga ham diqqat bilan e'tibor bering agar hindiy tilida cho'ziq a bilan tugagan otlar ko'plik shaklda murojaatni ifodalayotgan bo'lsa unday holatda cho'ziq a o'z shaklini oga o'zgartiradi misol uchun larko idir ao degani hey bolalar bu yoqqa kelinglar degani bo'ladi tushunarlimi demak larka birlikdagi o'g'il bola degan so'z larki yakka holatda kelganda o'g'il bolalar degan so'z biroq murojaat kelishigini ifodalayotganda larki idar ao bo'lsa ey bolalar ey bola bu yerga kel bo'ladi va larko idar ao bo'lsa hey bolalar bu yoqqa kelinglar bo'ladi va siz istagan um, jonli jonzotlarga nisbatan agar u oxiri a bilan tugagan bo'lsa shunday holatda murojaat kelishigini yasashingiz mumkin va bizning beshinchi qoidamizga ko'ra agar hindiy tilida otlar cho'ziq i bilan tugagan bo'lsa murojaat kelishigida mana shu cho'ziq i o'zining shaklini qisqa iga o'zgartiradi va ularga yo' qo'shimchasi qo'shiladi yaxshilab e'tibor bering ko'pchilik talabalarim dars o'tish jarayonimda ham shunda yanglishishadi de, yo'n demayapman oxirida nuqta yo'q yo'q shunchaki yo'q e, misol uchun sadhi degani bu ham sizga yangi so'z sadhi bu mitter do'stga yana bitta sinonim sadhi degani do'st degani sadhi yo id ao bo'ladigan bo'lsa do'stlar bu yoqqa kelinglar bo'layapti va cho'ziq i qisqa i ga aylangan holatda uning oxiriga yo qo'shimchasi qo'shilyapti tushunarlimi misol uchun agar tushunarli bo'lgan bo'lsa sizga savol buni albatta kommentlarda qoldiring larki degani bu qiz bola degani endi siz hoy qiz bu yerga qara yoki hoy qiz bu yerga kel demoqchi bo'lsangiz qanday ifodalaysiz bu sizga savol va buni e, albatta kommentlarda qoldiring men sizni qanchalik o'zlashtirganingizni bilib olaman kelishdik a endi esa siz uchun maxsus kalit so'zlarni ham aytib o'tishni lozim deb topdik misol uchun unda uh, so'zlar o'zbek tilida hoy iya kabi so'zlar mavjud va hindiy tilida ham shunday uh, so'zlar mavjud murojaat kelishigida bu so'zlardan foydalansak bo'ladi o'zingiz uchun kalit so'z sifatida eslab qoling hey va are undo so'zlardan hindiy tilida keng foydalaniladi va biz hozir o'tgan murojaat kelishikdagi otlarimizdan avval mana shu yordamchi kalit so'zlarini qo'yib olsak ham judayam gapimiz yaxshi aynan hindicha bo'lib chiqadi bu darsimiz ham sizlarga tushunarlimi kundan kunga darslarimiz sizlarga oson bo'lib tuyulyaptimi siz hindiy tiliga qiziqishni boshlayapsizmi hindiy tiliga qiziqishingiz ortyaptimi albatta fikr mulohazalaringizni qoldiring ibrat farzandlari sizlarga g'arb va sharq tillarini o'rgatishdan mamnun va biz siz bilan keyingi darslarimizda ko'rishguncha namashku